Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazida futbol maydoni. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga bir dona like bosishingizni so'rab qolamiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Demak, biz boshladik. O'zbekiston terma jamoasi o'yini katta rekord o'rnatdi. 2026-yilgi Jahon chempionati guruh bosqichidagi Portugaliya va O'zbekiston milliy terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv Qozog'istonning KAS Sport telekanalida ko'rsatilgan va turnir davomida eng ko'p tomosha qilingan o'yinga aylandi. Resource Central Asia tadqiqotiga ko'ra, ushbu bellashuvni jami qariyb 2 million tomoshabin va sayt foydalanuvchilari kuzatgan. Translyatsiya reytingi 4.76% ni, auditoriya ulushi esa 45.1% ni tashkil etgan. KAS Sport telekanalida Jahon chempionati 2026 ning eng yuqori reyting qayd etgan 5 ta uchrashuv quyidagicha: Portugaliya O'zbekiston, Portugaliya Kongo, Argentina Avstriya, Ispaniya Cabo Verde, Germaniya Curaçao. Eslatib o'tamiz, Portugaliya O'zbekiston uchrashuvi 5-0 hisobida portugaliyaliklar foydasiga yakunlangan edi. Cristiano Ronaldo ushbu o'yinda dubl muallifi bo'ldi. Bugungi dasturimiz shundan iborat edi. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.